Kurama aylanayın kurama yok. Seni hakkında ölen aytmayın kurama yok. Tulparları, tulpar mingan muşun parları. Gülemesem benim könlüm kurama yok. Kurama aylanayın, aylanayın kurama yok. Hakkıda ölen aytmayın kurama yok, kurama yok. Kurama aylanayın, aylanayın kurama yok. Ölen aytmayın sende yaşayıp kurama yok. Dilge yokar soylarında sular yemez şerbet okar yamanını bir küreydi fayda kuyoş akşamları oymam hocam toymay bakar kurama aylanayın aylanayın kurama yok sen hakkıda ölenle aytmayın kurama yok, kurama yok. Kurama aylanayın, aylanayın kurama yok. Ölenle aytmayın sende yaşayıp kurama yok, kurama yok. Çoptürgen daleleri Mama olardan miras kalgen elleleri Kirecekden güzel dostan aytıp girer İldi yine tülü çıkan boleleri Kurama aylanayın, aylanayın kurama yok Sende yaşam Ölenle aytmayın kurama yok, kurama yok. Kurama aylanayın, aylanayın kurama yok. Ölenle aytmayın sende yaşayıp kurama yok, kurama yok. Ay perişeleri Sulu iken göya tağının erişeleri Şir yürekli oğlanların şahsını kürdüm Gelin gegen cümert iken perişeleri Kurama aylanayın, aylanayın kurama yok Sen hakkıda Ölenle aytmayın kurama yok, kurama yok. Kurama aylanayın, aylanayın kurama yok. Ölenle aytmayın sende yaşayıp kurama yok, kurama yok. Su tenge toptur leşkere yok Niş baş gözsay köş bulamu avcaz sayo Şavval vurgaz sarık çukku olmalık say Bağrideyi gümürlegen tilleler o Kurama aylanayın aylanayın kurama Hakkıda ölenle aytmayın kurama yok, kurama yok.
Assalamualaikum hammaga. Ortaq Umid To'yxo'yev sizlarga. Shu 2 yoshga baxt tilaymiz. Hamisha hurmat qilsin sizlarga. Tabrik. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mehmonlar. Mana shu bugungi sababchisi bo'lmoq. Do'stimning o'g'illarining to'ylari, birinchi to'ylari, yana shu to'ylari vaqtli bo'lsin doimo. Do'stim to'ylaringiz qulay bo'lsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Vatanimizga xizmat qilgan, elimizga xizmat qilgan yaxshi farzandlardan bo'lsin. Mana bugun Murod o'rtog'imizning farzandining to'ylari ekan. Mana shu fursatdan foydalanib sizlar o'g'illarni xizmat qilsin. Baxtli bo'lsin. Niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Rahmat. Assalamu alaikum aziz yurttaşlar, aziz abunachilar, misafir elde yurgan yurttaşlarımız. Bugün 26 avgust 2022 yıl Novosibir şehri Shamiram to'yxonasi Oralbay ukamızın oğullarının toyları, nikah toyları böyle yaptı. 2 yaşı baksada tülayımız. Hizmet kılışsın sizlerge. Güvel çıvan nelerleriniz kop oluşsun. Baksada tülayımız. Tülayımız. Salavat bo'linglar. Hozir biz Narimon TV'ga, Oybek TV'ga intervyu berdik. Hali endi Qurama TV'ga ham intervyu berdik. Jarayondamiz aslan. Oralbay aka, yaxshi so'zlar bo'ldi. Yana o'sha so'zlar qo'shamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Farzandlar rahmat. Boyaga aytganimizdek, eng to'yni tantanani yaxshi ko'radigan bo'lgan Novosibir o'lkasida yana to'y, yana tantana. Navbatdagi to'y Jumaboyevlar xonadonida, hamma xonadonlarda to'y. To'ylar qulluq bo'lsin. Xudo xolasa kelinlar xizmatlaringiz bo'lsin. Hamani xonadonda shunaqa chiroyli fayzli to'ylar qilish baxti nasib aylasin. Rahmat, sog' bo'linglar. Yaxshi davom etinglar. Xonamiz yaxshi to'ylar o'tkazib, xudolarga sizlarning vazifalaringiz. Hammasini joyiga qo'yib. Rahmat. Inshaalloh. To'yga marhamat. Qanaqa yuringizlar? To'yga marhamat. Arkadaşlar,
Palavan töre. Duruş kayırdı oldu. Lazer. Lazer. Neç kilo damla ne yaptı? 35 kilo koş, 35 kilo gruş. Bir gel vurma yaptı da. Şoför rakamız. Ya power rakamız özümüzden. Hem şoför hem power da. Eko ya. Daha tri var mı? Yaptı cazı bir şey. Cazı bir şey yaptı mı artar da? Cazı ne olamız var? Cazı ne olamız var? Ben bir de cazen bastır taş attı. Tayyar. Tayyar bu kap gibi yani. Bunu sığınma mı oldu? Bu. Şurada. Power rakamız gözümüzden. Yardımcısı. Yazdan power. Power yardımcısı. Ha, yakşı yakşı. Aynen, sıramışım. Oh.
Thank you.
hurmat xizmatdan tashqari barcha insonlarimizni bu mikrofonda qo'shimi bitta mikrofonda ishlayotgan bo'lsa masalan xizmatdan tashqari barcha insonlarni akalarimizni opalarimizni to'y dasturxoniga lütfen taklif etamizda shodiyonamiz ochib bermoqlik uchun xonadon sohiblarini mikrofon qarshisiga davramiz markaziga taklif qilsak ular shodiyonamizni ochib bersalar marhamat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, xonimlar va janoblar. Ne baxtki yana bugun poy qadamlarimiz Novosibirsk o'lkasida. Bugun barchamiz uchun taniqli, hurmatga sazovor bo'lgan xonadon. Nafaqat mana shu Novosibirsk o'lkasida, balki qurama xalqimizda o'zgacha hurmat, e'tiborga sazovor bo'lgan xonadon. Jumabayevlar xonadonida katta bir to'y, katta bir tantana. Ya'ni O'rolboy aka hamda Yulduz xon opamizning xonadonlarida jondan aziz farzandlarini intiq bo'lib kutilgan daqiqalaru soatlar yaqinlashib kelmoqda. Mana shu baxt qasrimizni biz ikkalamizni umuman olganda hammamizni ro'paramizda uzukka ko'z qo'ygan misoli bir-biriga yarashib turgan juftligimiz qadrli kelin-kuyovlarimiz Samandarjon hamda go'zal xonlarni bugun visol oqshom kechalari mana shunday ajoyib daqiqalarda barchangizni xush ko'rdik, xush kelibsiz azizlar. Marhamat, qalblarga javob bo'lib bu go'zal onlar aslo yodlaridan chiqmas birovni bejiz yig'ilmagan shuncha insonlar bugun to'ylaridir kelini kuyovni. Bugun o'zlarini baxti visol oqshomlarini nishonlayotgan 2 yoshni kelin kuyovlarimizni to'ylarini rasman ochib bermoqlik uchun men Abdulatif bobom boshchiligidagi xonadon sohiblarini davramiz badiiy markaziga mikrofon qarshisiga taklif qilsamda shodiyonamiz to'yimizni egalari kechamizni ochib bersalar keyin to'yimizni badiiy qismini Elyorjon ukam bilan birgalikda davom ettiramiz. Assalomu alaykum, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar, opa-singillar, xudoyi xudoyilar. Mana shu bugun kechamizni ochiq deb aytamiz. Noz ne'matlarini yeb o'tiringizlar. Mana shu bugun ikki vaqtga uzoq umr, baxt, saodat, kelajak hayotlarda bola chaqasi ko'p bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Shu kechani ochiq deb e'lon qilamiz. Assalomu alaykum, qiziq vaqtingizga kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun yig'ilishimizning sababchilaridan bo'lmoq o'g'lim Samandarjon va onlarning umr yo'ldoshlari bo'lmoq go'zal xonimning baxt va nikoh kechalarida o'tirar ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib 2 yoshga uzoq umr, baxt saodat kelmish ishlarida o'tkazib faoliyat tilayman. Hammalaringiz shukursizlar. Sabahçı boyumuz, oğlum Samandar. Kendimiz Gözal Hanım, Vakfıgah keçesi oturarkenimiz, biz bunları uzak bulunduruz. Bak sağlar dilerimiz gelecekte. Hangi şey, işler aldığında olsun. Assalamu alaikum, uzak yakında gelen aziz mehmanlar ve mezbanlar. Buna şu bugün, bir ciğerimiz oradın, onlar xonadonida yaxshi bir tantana ekan. Mana o'g'illar Samandar kelinimiz go'zal xonlarning nikoh va baxt kechasida o'tirar ekanmiz. Men ularga uzoq umr, baxt, saodat kelgusi ishlarida va hayotlarida ulkan zafarlar tilayman. Doimo sog'bonglar, bog'chaqalaring ko'p bo'lsin. Xalqning rahmatini olib beringlar doim. Yurtdaşlar, bana bugün evrenizin kabazımı tanımlandı. Bu ülkede yaşa sağlık dilerimiz. Bu peyin eski kısmak olsun. Harzatları çok olsun. Daima yaşlılıkta, kursançılıkta yaşasın. Ondan sonra şakarlarımızın en iyi duvarlarımız için Thank you.
Oğlum bana sebep oldum. Kiralı bir fazla taşın arkadaşı bir az mekanlar. Canım zamanlar. Kendimiz güzel. Bakta bölümler. Kiralı bir. Kiralı bir. Kiralı bir. Kiralı bir. Bakta bölümler. Mekanlar sizler. Hallarınıza koyulgen nazlı nimetlerden hep bakın körüp oturunuzlar. Madona bu sulola juda ham katta sir urug sulolalardan biri hisoblanadi. Shuning uchun erkaklarimiz mana bu yonga o'tib olib, ana endi onajon yaqinroq kelasiz, menga yaqinroq kelasiz. Chunki sizlar qatorlaringizda turgan aziz insonlarimiz, hoji onalarimiz juda ham ko'pchilikni tashkil etishadi. Avvalo to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Xudandachilik rishtalari muborak bo'lsin. 1000 yil davom etsin. Marhamat onajon, so'z navbati sizga. Davomimiz chiroyli duolaringiz bilan ochib berasiz. Kudalar, hoş gelipsizler, oğlumun, anadanlıda bugün katta tantanar. Nevaran samandar, kelinimiz güzel hanlardan uzak geçes eken, uzak ömür, aks kudat dileymen, bana çakası kop olsun. Ömürlerine uzak olsun. Ata emalarına yakışık, matkırı
bilinmeyen barca Dajikistan'daki ağayın kardeşlerinin salamını yetkisi koymakçıdan. Allah sizlerle yar olsun. Hey, yaşam. Salomat bo'linglar. Bildirilgan yaxshi yerlar. To'xtab turasizlar. Xonadon sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin, tantanalar muborak bo'lsin. Hojonam juda ham chiroyli, ajoyib fikrlarni bildirdi. Elyor bekam, to'g'rimi? Haqiqatan da. Hozir hojonam xop bo'ladi. Endi hojonam mana shu yerda hammani nomlaridan, hattoki otajonlari nomlaridan ajoyib so'zlarni aytdi. Aytsa bo'lardi, lekin Yulduz opam ko'zlarida yoshlari, sog'inch yoshlari bilan turibdi. Bir ko'zlaridan sog'inch yosh chiqsa-yu, bir ko'zlaridan sevinch ko'z yosh chiqyapti. Sababi bilasizmi Yulduz opa? Aytmoqchi bo'lgan gapim shuki, bu dargohga to'yingizga kelishimizdan avval telefon orqali mana shu kuyovtora o'g'lingiz biz bilan bog'lanib aytdiki, iltimos. Elyorjon aka, agar to'yimizni boshida imkon topa olsangiz, men uchun eng qadrli bo'lgan inson. Mendan avval ota-onam o'sha marhum akajonimni, Parviz akajonimni baxtini ko'rmoq niyatlari bor edi. Men qanday jigar bo'ldim o'zimni to'yimda, yaxshi kunimda jigar ko'mishamdi, 10 daqiqa yot eta olmasam dedi. Ilohim, joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Qolganlarni Alloh o'z panohida asrasinda Parvizjonga akajonni ko'rmagan baxtni akajonni ko'rmagan taxtni umri sizlarga qo'shib bergan bo'lsin. Va o'zbek lug'atidagi eng nozik, qalbga yaqin so'zlarni biz hamkasbim Jonibek akam bilan birgalikda axtarib, izlab bugun topib keldik. Aka, mana shu insonlarning farzandiga ikkovimiz. Haqiqatan ham hech kimni ko'nglini og'ritish niyatimiz yo'q, hech kimni yig'latish niyatimiz yo'q. Faqatgina o'zbek xalqini ham, tojik xalqini ham, mo'min musulmon xalqi borki, mana shunday to'ylarda, tantanalarda o'tganlarni yod etmoqlik, marhumlarni eslamoqlik bizning mo'minlarning burchimiz, vazifamiz hisoblanadi. 2014-yil Kurustosh do'stimning janozasida turganimda janoza namozini o'qiyotgan imom shunday dedi. Bugun marhum 28 yoshda olamni tark etdi. Xonadon egalariga Allohdan sabr so'rayman dedi. Yig'i ovozini eshityapmanki, marhum olamni tark etdi, erta ketdi bu dunyodan, bevaqt ketdi deb yig'layapsizlar dedi. Unday deb yig'lamanglar hech qachon. Hech kim bu dunyodan bevaqt ketmaydi. Har kimning vaqti soati yetadiki, Alloh uni jonini oladi deydi. Qolgan umrini farzandlariga bersin deb aytyapsiz. Agar umri qolganda o'zi yashagan bo'lardi dedi. Men ham xonadon sohiblariga faqat Allohdan sabr so'rayman. Nurbek do'stim aytdiki, Samandarda onasi bir she'r yozing deb, men shoir emasman. Shoirlikka da'voyam qilmayman, lekin O'tkir Hoshimov shoir ustozimiz bir gaplarni aytib o'tib ketaman. Agar o'qilayotgan she'r yoki asar ko'zingizdan bir tomchi yosh qalqishga majbur qildimi, demak bilingki uni shoir rostakam, chinakam yig'lab yozgan. Bu she'rni o'zim qanday yozganim o'zim bilaman. Yulduz opa, ilohim o'tganlarni joylari jannatdan bo'lsin. Bolam seni eslab bugun ko'zga yosh keldi. Netay falak bizga bag'ri tosh keldi. Onaginang yuraklari metin ekani, temir ekani shunday oxir ayriliqqa dosh berdi. Yuragimni ezar ko'kda ohi nolam,
Toy kurmasdan bu dünyadan ketgan bolam. Iforlaring xidlab-xidlab to'y olmadim. Iforlaring xidlab-xidlab to'y olmadim. O'sha damlar volidayga qilar alam. Yuragimni tirnamoqda har xil gapu g'iyvatlar. Duo qilay joying bo'lsin jannatlar. Ukang bugun kuyov bo'ldi. Singling borar maktab tomoni. Alloh asrab qolganlarni har xil balo kulfatlardan. Niyat qildim, niyat qildim hech bir ona farzand deya yig'lamasin. Farzand dog'i degan azob hech insonni qiynamasin azizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Ilohim to'ylar muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Agar mana shu yerda qalbingizdagi armonni bir lahzada tark etgan bo'lsa, biz undan baxtiyormiz. Aslida niyatimiz ham mana shu o'zbek xalqimizni tanajonlar sog' bo'lsin sababi o'tganlarni yod etmoq biz tiriklarning vazifamiz aslida. Mana shu vazifamizni ham yana bir karra ado etmoqlik maqsadida bugun marhum o'kajonimiz Farizjonni yod etdik. Ana endi aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, guvoh bo'lyapsizlar. Kuyov taramas onajonlarni bahriga bosib, mana shunday chiroyli duolarini olib, otajonlardan oq fotihalarni olib, to'ylarni boshlash taraddudini ko'rmoqda. Endi aziz mehmonlar, bitta chiroyli qarsak chalib bersanglar, biz to'yimizni boshlaymiz. Kim ham o'tmas bu dunyodan? Siz ham, biz ham omonatmiz. Kecha sog' yurganlar erta bitta kamomatmiz. Dunyo aro taqrimizu ummon aro hasmiz go'yo. Ey yaratganga ming bor shukr. Yana bir kun salomatmiz. Ilohim to'ylar muborak bo'lsa, salomat bo'linglar. Demak, aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, xonimlar va janoblar, to'yimizni badiiy qismini tantanavor ravishda ochiq deya e'lon qildik. Oddiylarga qo'yilgan nozi ne'matlardan mana shu O'rolboy akamni shohona va sharqona dasturxonlarga tortib etilgan tansiq taomlardan Alloh qodir qilguncha chiroyli tarzda baham ko'rib o'tirasiz degan umiddamiz. Kelgan aziz mehmonlarimiz har birini xush kelibsiz, xush ko'rdik deymiz. Demak, aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, to'yimizni tantanavor ravishda yana bir karra ochiq e'lon qildik. Chiroyli tarzda kirish qismini o'zini sokin qo'shiqlari, kompozitsiyalari bilan boshlab bermoqlik uchun davramizni sahnasiga, sahnamizni markaziga xushovoz xonanda, serqirra ijodkor, mana shu Novosibirsk o'lkasida yashab ijod qilib, sermahzul ijodlari bilan xalqimizni ko'ngildan joy olib kelayotgan Nurbek Jumaboyev janoblarga so'z navbatini e'lon qilamiz. Marhamat. Kelgan aziz mehmonlar, ukamizga vaqt saodat tilaymiz, nima kiniyatgan musulmonlarga yetishsin. To'ylar qulli bo'lsin. Qani marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun.
kelişimizde bizga yaqindan xizmat qilayotgan, kutib olib, mana shu to'yxonagacha olib kelayotgan insonlarni bilasizlarmi? Aytishdiki, bugun Elyorbek mana shu Shamiram to'yxonasida boriki qarib 600-700 ga yaqin insonlar mana shu yerda joy bo'ladigan koshonada odam sig'imay qolish darajasi ham ehtimoli ham bor dedi. Buni bir necha sabablar bor. Lekin sabablar orasida eng asosiy sababi bu mana shu Jo'voyevlar xonadoniga bo'lgan hurmat, O'rolboy akamga bo'lgan hurmatlari yuzasidan va mana shu aynan to'ylarni deb bir guruh san'at vakillari ham yulduzli chiqishlari ham mavjud. Kelinglar to'yimizni shodiyona kechasini boshlasaydi. Hozir tabriklash uchun so'z navbatini qadrli kelin-kuyovlarimizni guvohlaridan boshlasak. Guvohlardan Orzubek hamda Jasmina xonni guvohlarimizni davramiz markaziga chorlasaydi, o'zlarining chiroyli dil izhorlari bilan kechamizni yanada yorqin etib bersa, ne ajab. Kelinglar qadrli guvohlar, so'z navbati lutfan sizlarga. Akalarimiz bir nechta, mana Zokir akamiz, Sobirjon akamiz, blogerlarimiz xizmatimizda. Bugun Oybek akamdanman Allohdan sabr so'rayman. Chunki e'tibor berayotgan bo'lsanglar azizlar, odamlarimiz soni ko'pligidanmi? Bu yerda ayol qudalar, bu yerda xush kelibsiz qilayotgan ayollarimiz, onajonlarimiz haligada mana shu xush kelibsiz degan o'zini chiroyli mana shu urf odatlarida tugatib bo'lganlari yo'q. Ey ilohim, farijonlaringiz sog' bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Bugun o'zbekimmi yana xonadonlarda yana ajoyib chiroyli to'ylarni boshlanish arafasidamiz. Endi bilasiz azizlar, har bir ishni erkak boshlagani maqsadga muvofiq, chunki barakali bo'ladi. Buni oxiri xayrli bo'ladi deyishadi. Lekin Orzubek san'at vakili bo'lgani kabi, mayli san'ati qadam bosmagan bo'lsa-da, lekin gentleman bu inson, shuning uchun sigil boshlig'imizdan boshlashni ixtiyor topdik. Marhamat sigil. Sizlar deb qolamiz. Mana bugun yig'ilishimiz sababchisi do'stim Samandarjon va bugundan e'tiboran kelmayimiz go'zal. 2 yoshga baxtlaymiz, hamisha baxtli bo'linglar. Nima niyat degan bo'lsa, Alloh taolodan so'rab qolamiz. Hamisha baxtli bo'linglar. Shunda 2003-yil qatashonmaydigan Bekbola va Ramazon nomidan takrar tabriklab qolamiz. Hamisha baxtli bo'linglar. Do'stim baxtli bo'linglar. Yaşaylar, salomat bo'linglar. Bugun 2003 yillarining kuni, to'g'rimi? Mana do'stimizni ana yaxshi kunlarda Rossiyadan turli xil nuqtalarda yetib kelishga salomat bo'linglar. Endi to'yimizni raqslar guldastasini e'lon qilamiz. Raqslarga hozir men mana shu xonadon sohiblarini chaqirgan bo'lardim. Onajonlarimiz biroz mana shu kelgan mehmonlar bilan mashg'ul. Demak, hozir davramiz to'riga qadrli guvohlarimizni chorlasak-da, bir chiroyli qo'shiqqa sizlarni raqsga chorlaymiz-da, orqasidan Jumaboyevlar xonadoniga taalluqli barcha aziz mehmonlarimizni, qarindoshlarimizni mana shu davraga raqsga chorlab qolamiz. So'z navbati Hofiz akamizga. Marhamat. Thank you.
Kelin kuyovlarimizga, yoshlarimizga baxt, baxtdan esa taxt tilaymiz. Marhamat. Albatta, bejizga tushmaydi. Kelajakning boshidir yoshlar. Pok niyatla qo'ygan qadamlar qarang bunga havas qilarlar. Baxtli bo'lsin kelin kuyovlar. Baxtingizni tilovchi do'stlar, bu kechaning
naqshidir sizlar. İlohim yiroq bo'lsin yomon ko'zlar, baxtli bo'lsin kelin-kuyovlar. Hozir men mana shu yerda o'tirgan har bitta insondan o'zi uchun savol berib ko'rmoqchiman-da. Ko'pchilik aytdi, bugun Xorazm vohasidan ustozlar termasini maromiga yetkazib qo'yish darajasida ijro etadigan mohir o'z ishini mohir ustasi xushovoz xonanda Bunyodbek Saidov tashrif buyurmoqda dedi. Siz nima deb o'ylaysiz? Men hech narsa deb o'ylamayman. Menimcha u inson kela olmasa kerak, chunki konsertlari bo'lyapti Xalqlar do'stligi san'at saroyida. Lekin xonadon sohiblari mana shu Bunyodbek Saidov, janob Rasul izdoshlari mana shu tempda bir xil kuylaydigan ajoyib san'atkorni bugun to'yga Samandarbeyni to'ylariga to'yona hadiya sifatida taqdim etgan mana shu mehmonlarimiz menimcha Elyorbek ko'p qismi shu insonni kutyapti shekilli. Qo'shiqlari bilan minglab, millionlab muxlislar qalbidan joy egallagan barchamizni sevimli san'atkorimiz o'zingiz taklif qilasizmi? Mana shunday imkoniyatni menga taqdim qilganingiz uchun ukajonim deya boringizga shukur, hech gap emas. Lekin men umid qilgandim sizni o'sha insonni taklif qilishingizni. Lekin ha, xo'p, gapingizda chiroq bor. Mana shu insonni deya bugun mana shu xonadonda kelgan aziz mehmonlarimiz ham bor. Lekin gapimizni boshida nima dedik? O'rolboy akamni, Jumayevlar xonadonining hurmati yuzasidan kelgan aziz mehmonlar. Demak, to'yimiz shou darajasiga yetmoqlik uchun, esda qolarlik bo'lishligi uchun mana shu to'y bo'layotgan kuyotoramiz hamda kelin boshomiz ko'nglidagi armon ushalishi uchun, chunki bu niyat qilgan ekan, xudo xohlasa men to'y qilsam inshaalloh ota-onam menga mana shu to'yona sifatida yaqinlarim sovg'a qiladi degan ekan. Bugun niyatlari ushalish arafasida Yulduz opa, to'ylar muborak bo'lsin. Demak, kutib olasiz O'zbekiston Respublikasidan tashrif buyurgan xushovoz xonanda, sirqirra ijodkor, bitta so'zni ikki marta aytib butun dunyoga mashhur bo'lib ketgan xushovoz xonanda, do'stim do'stim kuychisi Osmon Navro'zov sharaflari. Qarshi oling, qarshi oling, bitta joyga qarsanglar. Mehmonni bizni qoraboy xalqimiz qanday kutib olishligini ko'rsatib qo'yinglar azizlar. Osmon aka, assalomu alaykum, qadrdon. Yaxshi kelibsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Endi men tabriklashingiz uchun O'rolboy aka bir necha daqiqalarga chorlamoqchiman. Keling O'rolboy aka, bu inson sizni tabriklab qo'ymoqchi. Bugun Samandar jonli to'ylari munosabati bilan, xonadoningizda bo'layotgan chiroyli to'ylari munosabati bilan ikki ovoz tabrik so'zingiz va qo'shiqlaringiz. Xush kelibsiz. Rahmat, salomat bo'ling. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, barchaga to'ylar muborak bo'lsin. Mana kichkina san'atimiz sababli O'zbekiston davlatdan Rossiya davlatiga kelib shu ozgina bo'lsa muxlis qilganimizdan o'zimiz bag'oyat xursandmiz. O'rolboy akamizga to'ylar muborak bo'lsin. Ilohim bizning uyda ham shunaqa yaxshi to'ylar bo'lsin degan mehmonlar bo'lsa, davom etib turib qarsa kirib qo'yamiz. Yangi muborak bo'lsin. Nechinchi kelinni xudo xolasa. Endi hammasini berasiz kelinga, boyliklarning hammasini. Ilohim akamizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Jamiki shu kuni baxtli xonadonga sababchi o'tirgan kelgan mehmonlar hammasi endi yaxshi to'ylar bo'lsin. Xudo xolasa biz qo'limizdan kelguncha sizni ko'nglingizga olishga harakat qilamiz. Davomli qarsaklar bilan qo'llab o'tirasiz, davran to'ldirib o'ynaysiz. Sizlar uchun yaxshi yaxshi qo'shiqlarimiz aytamiz. So'ylar muborak bo'lsin. Endi qaysini aytib? Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, assalomu alaykum. Endi sizlarni tabriklab qo'yasizlar. Aytdilar, aytdilar. Muborak bo'lsin. Sizga ham muborak bo'lsin. Ilohim sizga o'xshab biz ham shunaqa to'ylar berish bizga ham nasib bo'lsin. Yoshlarimizga baxt tilaymiz. Keling, ona. Bir rasm qilib qo'yasiz, keyin davom qilamiz biz. Yaqinroq turing, keling. Rahmat, salomat bo'ling. Mana kelin-kuyovim kelyapti. Endi ozgina to'xtab turasiz. Kelin-kuyovim tushsin, undan keyin qo'shiqlarimiz davom qilamiz. Baxtli bo'ling, qo'shiqlaring keling. Rahmat, salomat bo'ling. Keling, ko'rib baxtiyor, yana bir guldiroz qarshi qurib qo'yamiz aziz mehmonlar. Ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lsin, farzandlari ko'p bo'lsin. Barchaga uylarga yaxshi kun to'ylar bo'lsin. Endi kuyovlar shu yerda to'xtaysiz, men qo'shiqni boshlayman. Barcha sinfdoshlaringiz bor, yaqinlaringiz hammasini davraga chorlayman.
Mana onalarımızga, otalarımızga, barcha jamiki qarindoshlarga to'ylar muborak bo'lsin. Sizlar uchun qo'shiqlarimiz davom qilamiz. Endi hozirgi birinchi qo'shig'imiz shu biroq so'z bilan nima dedingiz boya? Bitta so'zni ikki marotaba takrorlab mashhur bo'lib ketgan xonanda. Yo'qmi? Agar shu gap rost bo'lsa bitta qarsak chalib qo'yinglar. Yet do'stum, do'stum so'zingiz bitta so'z, lekin ikki marta. Keting marhamat. Rahmat, salomat bo'ling. Kiyovlar hammasi chiqdimi jo'ralari? Kiyo jo'ralari. Yashang. Bir do'stum bor, eslatadi bolalikni. O'tgan kundan gaplashamiz. Sog'im turdi, sog'im turdi bolalikni. Siga davramız markasiga bola Orolboy akamni o'zlarini taklif qilaman. Undan so'ng esa sinfdosh do'stlarini tabriklarga, dil izhorlarga, yaxshi niyatlarga taklif qilsam-da, samimiy niyatlarini, ajoyib istaklarini 1978-yilda tug'ilgan akalarimizdan, opalarimizdan,
Kelinglar davramız sizlerge muntazir, barcha mehmonlarimizni davramızın badiy markaziga taklif qilamiz. Xuram akam kelib ko'pchilikni yozdirib ketdi, lekin kimni aytsam kimdir qolib ketadi deb biz xafa bo'lyapmiz. Shu sababli barcha 78-yil tug'ilgan akalarimizni taklif qilamiz. Davramız badiy markaziga Qorolboy akamning qadrdonlari, sinfdosh do'stlar nomidan samimiy niyatlar, ajoyib istaklar yo'llamoqligi uchun. Marhamat. Kelinglar marhamat, davramız sizlarga muntazir. Bugun barcha sinfdoshlar deyarli jam bo'lgan, xudo xolasa mana shu yaxshi kunni to'yini tantanani birgalikda qadrdonlar davrasida nishonlaymiz deb. Assalomu alaykum, marhamat. Assalomu alaykum. Ana bor voyaqni kelgan mehmonlarimiz bo'lma. Mana bugun do'stimiz, o'rtog'imiz Qorolboyning o'g'illarining to'ylari edi. Biz ularga Maşo 78 kollektif namımızdan köyde katılışan yiğitler, kızlar namıdan tebrikler kalamız. Ömür zoklar tülayımız. Atı'ya nasıl hizmet olsun. Oraboy ortağımız. Kelinayımız ikalası. Bolların bana kelinin ağzı havasını görsün. Bolları kök olsun, dilleri sağ olsun. Baklı olsun. İtibarlarımız. Assalomu alaykum, uzoq kutilgan aziz mehmonlar, mezbonlardan shu bugun yig'ilishda biz to'rimiz do'stimizni o'g'larini to'ylar ekan, o'zimizdan so'rab bo'ldi. To'ylaringiz qulog'i bo'lsin, eshigiga o'shib qo'shib qarasin. Mana shu ko'pdan qatnashayotgan do'stlarimiz, hammada barcha do'stlarimiz nomidan tabriklayman. Boraversa oilalarimiz bilan tabriklayman. Do'stim, to'ylaringiz muborak. Tabriklayman sizni. 2 yosh qo'sha qarasin, baxtli bo'lingiz. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz mehmonlar, Tabashar shahrimizning ahlilari, aka-ukalar, opa-singillar. Bugun do'stimiz Qorolboyning o'g'illarining baxt nikoh kechasi ekan. Mana shu baxt to'yida 78 do'stlarimiz, shular qatnashayotgan ayrim do'stlarimizning nomidan tabriklayman. Ularga sihat, salomatlik, baxt, saodat tilaymiz. Loyim baxtli bo'lingizlar. Do'stim Qorolboy o'rtoqlar aytgan loyiq baxtli bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin. Hammalaringizga rahmat. Shunchaki podishka qilasizlar. Qizlarimiz bor, tabriklayman. Avvalambor assalomu alaykum. Juda yaqindan kelgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana bugun sinfdoshimiz Qorolboyning farzandlarining to'ylar ekan, 2 yoshga baxt tilaymiz. Mana shu yerda qatnashayotgan barcha 78lar nomidan tabriklayman. Baxtli bo'lsin 2 yosh. Hurmatli qolamiz san'atkor akamizga do'stim do'stim degan qo'shiqdan bo'lsa 78 o'rtoqlari hammasi o'rtaga tushib taklif qilsak. Albatta Xurram aka, siz aytganingiz Qorolboy akamni 78-yil akalarimizni talabi nafaqat kuyovimiz do'stlari, sizlar uchun ham kelgan bu san'atkorlar. Qolganlar menimcha shu tilaklarga qo'shiladi. To'ylar muborak bo'lsin, tantanalar muborak bo'lsin. Thank you.
Endi men Rustam akamdan uzr so'ramoqchiman. Bir nimaga? Sababiki turmush o'rtog'ini bugun tug'ilgan kunlari. Mana shunday ajoyib kecha. Men ham tabriklarga qo'shilaman. Juda ham ajoyib tabrik qildingiz. Men ham o'sha nuqtada tabriklab o'tib ketardim. Lekin mikrofonimiz bittalik qildi. Lekin mikrofonda bahona emas, alohida tabriklashni maqsad qildim. Ilohim tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ulug' bo'lsin yanga. O'ringiz sog' bo'lsin. Ilohim xonadonlaringizda yaxshi to'ylar bo'lsin. Kelib xizmat qilinglar, sog' bo'linglar. Mana bu tabriklarimiz boshlanishi. Ana endi tabriklar shu so'z navbatini G'ayrat akamga bersak-da, kuyov bolamizni onajonlarini sinfdoshlari, ya'ni 1984-yilda tug'ilgan akajonlarimiz davramizda o'tiribdi. Kelinglar, G'ayrat aka tabriklarini, dil izhorlarini, samimiy niyatlarini yo'llasangiz, undan so'ng kuyovimizni do'stlari, quda tarafdan kelgan mehmonlar, kelinimizni dadalarini do'stlari juda ham tabriklar ko'p bugun shu sababli tabriklar ketma-ketligini tez-tez o'tkazib olamiz. Keyin birdaniga raqslarga navbat bersak, xafa bo'lmaysiz degan umiddaman. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu yig'ilishimiz sababchisi bo'lmish bu sinfdoshimiz Yildiz, opachamiz Urabay, mana shularning o'g'illari Samandar va Guzal. Ularni uzoq umr, baxt-saodat tilaymiz. Mana yotgan bo'lsa, yotlarga eshitgan tilakdoshimiz. Barcha sinfdosh 80-84lar, mana shu yerda yig'ilgan bolalar nomidan tabriklayman. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Salomat bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu sovg'alarni yangicha qabul qilib olasiz. Salomat bo'ling. Ilohim, mana shu berilayotgan sovg'a-salomlar yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Endi Otabekka shoshmaydirasiz. Akam boraveradi, joylardan bemalol joyni egallab boraveradi. Endi ham sizni sinfdosh sifatida, ham mana shu Jumabayevlar xonadonining a'zolari, qarindoshi, qadrdoni, amaki-vacha sifatida men sizni so'z navbatida e'lon qilmoqchiman. Demak, amakilarini davramizga taklif qiladigan bo'lsak, Otabek ham kelib ulgurdi. Yonlariga Nurulla akamni hamda Bezojon akamni ham amakilarini davramiz markaziga tabriklar sahnasini chorlab qolaman. U insonlar kelgunga qadar akajon ikki og'iz. Marhamat, bemalol. Avvalambor assalomu alaykum, Arzibek Xoloroy yozibman. Mana bu yig'ilishimiz sababchilari bo'limiz ukam Samandar va kelinimiz Go'zal xonlar baxtiga oshoq o'tirayotganman. Men ularga o'zim nomidan, qarindoshlar nomidan va shu yerda qatnashmayotgan ikkita sodiqimiz bor. Bek bola va Bekbolaning ikkinchi Ramazonlar jonimdan ham tabriklayman. Doimo baxtli bo'lingizlar. Orolbay akamman yig'ilishga olamdi. Hurmatli joyiga qo'yib, yaxshi oylardan bo'lib yetishaveringizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bo'ling, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, ushbu davra qatnashchilari, mana bu oqshom sababchilari o'g'limiz Samandar. Shu kundan e'tiboran bo'lajak kelinimiz go'zallarning
Baht ve sağlık çamından katlaşır ekranımız. Biz bunlarla insan için sağlık bulgen, insan için en zarar bulgen sağlıklı, yenge hayat için gerek bulgen baht etleriniz. Daima bahtı bulgen, parzantların özlerini isteyenlerce olsun. Ben Manaşehir'de katlaşırım etken, sınıftaş yigit kızlarla aldığım konu tabriklerim ben bahtı bulgen. Gerek yok, bahtı Rahmat, salomat bo'linglar, xush kelibsiz davramiz markaziga. Ruxsat berasizlar, bizni tabriklarimiz juda ham bisyor. Ruxsat etasizlar, o'sha tabriklarimizni o'tkazib olamiz. Keldingizmi aka? Kelinglar, kelinglar. Yorug'lar aka, bezlarga kelinglar. Endi xizmatni ham yorib yuboryapsizlar. Bitta tabriklab qo'yinglar, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, mashhurlarga yig'ilgan aziz mehmonlar. Mana bugun kam samandar tabriklayman. O'sha qaranglar, odaylarga xizmat qilgan, xalqimizga xizmat qiladigan farzandlar bo'linglar. Xush kelibsizlar mehmonlar. Rahmat. Salomat bo'ling, akajonim, xush kelibsiz. Opalarimiz tabriklaydimi? Kelinglar, o'rni kelib qoldi. Kelinglar, kelinglar, mayli, o'rni kelib qoldi. Xush kelibsizlar, qadrdonlari, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum, aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun akajonim Samandar, kelinimiz Go'zalxon, ikki yoshga baxt tilayman. Umrlaring uzoq bo'lsin, dunyo turguncha turinglar. Novosibirskda eng oldi oilalardan biri bo'lishlaringizni tilakdoshman. Shu yerda qatnasha olmayotgan, Tambov shahrida yurgan hamma qarindoshlar nomidan, kelinlarimiz ukam nomidan, farzandlarim nomidan sizlarga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Baxtli bo'linglar. Ukajonimiz, kelinimiz go'zal, sizlarni baxtimiz bo'lsin. Tabriklayman. Xilat uzatayotgan onajonlariyu otajonlarni davramiz to'yga taklif qilaylik. Hozir otajonlari chiroyli tabriklaridan so'ng so'z navbati sizlarga beramiz. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mehmonlar, aziz vatandoshlar. Mana bugun shu yig'ilishimizning sababchisi qizim Go'zalxon. Shu kundan e'tiboran kuyovimiz Samandarlarning baxt va nikoh ko'chasida o'tirar ekanmiz. Ularga baxt saodat, kelgusi hayotlarda muvaffaqiyatlar tilayman. Farzandlari ko'p bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlarga yetsin. To'yimizga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Ballarim, yuqorim qo'shaqorimlar, shirin shirin hayot qilinglar. Bo'ylarimdan seni, yenimlarga, otamlarga xizmat qilinglar. Otamlarni o'xshatmanglar, onajonlarim. Xush kelibsizlar, xudo qilinglar. Shu algini satar jamlayam, qatag'i beraylik. Shulam qizini uzatsin, ballarim. Shulam ko'rsin, to'ylarni ko'rsin, nevara suysin. Shularni qatag'i beraylik, ballarim. Omin denglar, balajonlarim. Satar jonam balalı bo'lsin. Qillari chiroyli chiroyli nevaralar suysin. Alloh akbar. Assalomu alaykum, bizga yaqindan kelgan mehmonlar. Yoshlar baxtli bo'lsin, ballari ko'p bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Avvalam assalomu alaykum, bizga yaqindan kelgan mehmonlarimiz bo'lsin. Mana shu yig'ilishimizning sababchisi bo'lmish singlimiz Go'zalxon, ularning umr yo'ldoshlari Samandarxonlarning baxt-nikoh kechalarida qatnashar ekanman. Men bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Doimo lablaridan kulgiyu chehralaridan tabassum arimasin. Mushukda qatnasholmayotgan oyimlar, akamlar nomidan tabriklayman. Doimo baxtli bo'linglar. Bir
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Şu yılın sizin sababçıları bulmuş Sildim Gözelhan ve bugünden itibaren Piyo Samandarcan ve ülkem ularga baht saadet şirin şeker farzantlarını dilerim. Ularga numaniyatı ve musaniyatları yetir. Sildimle şu hanadanlı nima desa aytganlarini qilib xizmat qilib yurishlarini so'rayman. Allohim bergan omonatni ukamiz, kuyovimiz Samandarjonga topshiramiz. Ularga shirin shakar farzandlarini tilayman. Rahmat kelganlaringiz uchun. Ko'plar qo'shindilar. Bugün Nimatjon dostumun kızının 2 yaşı baklığı toyu, 2 yaşı baklığı olsun. Boşa karısın, otayın üstüne hamşa hizmet olsun. Giyanım, Nacal, Ümumun Yılbaşı Bölümün Samandarlarına ham. Baklı bölümün. Raqslar guldastasini e'lon qilamiz. Mana shu raqs maydonchasiga hozir so'z nomarga chiqqan barcha aziz mehmonlarimiz, xususan 83-yilda davolatda va joyi kirganda Usmon Navro'zov o'zlarini dil tortar shu qo'shiqlardan aytganda mana bu balkonda turgan, mana bu balkonda turgan akalarimiz, opalarimiz barchalarini chiroyli shu qo'shiqlarga raqsga chorlab olamiz. To'ylar azizlar, muborak bo'lsin. Hozir sizlar uchun Nurbek chiroqlari kuylaydi. Marhamat. Hala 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 hala